bo'lsin. Bugungi shukuhli on ehson dasturxonlaringizdan yoqiga qabul bo'lsin. Surprizlar kutganmidingiz? Kim tomonidan bo'lishi mumkin bu surpriz? O'ylab ko'ring. Ta'lim sohasida hali zamonda aytamanda 100 ta oliy ma'lumotli ustozga beriqsiz. Ana shu ijodkor, tinimsiz o'zi ustida ishlagan. Mani boshimga tushganlar Zibojon va Allohning sinovi ekan. Hech endi yig'lamang. Hali aytganimdek, yig'lamang. Sizga shuni uch pahlavon o'g'ilni qoldirgan. Sizga benihoya salovat salomlarimiz yog'ilib tursin. Ilohim, mana bugun Zibojonni qilayotgan xayr ehsonlarini Alloh dargohiga benuqson qabul aylasin. Xudoy xudovonda bu xonadondan o'tib ketganlarni Alloh rahmatiga olsin. Sohasida hali zamonda aytamanda 100 ta oliy ma'lumotli ustozga beriqsiz. Ana shu ijodkor, tinimsiz o'zi ustida ishlagan o'qituvchi, ustoz, murabbiy hurmat qilib kelsinlar, Alloh hurmat qilsin. Bitta guldiroz qarsaklar, bayramimiz muborak bo'lsin. Ayol bosh qo'ygan bolishga avliyolar sajda qilarkan. Ayolning qadami tekkan ostonaga farishtalar chiroq yoqarkan. Ayol shunchalik muqaddas. Ana shu muqaddaslik Zibo xonimga bo'z butun berilgan. Zibo tong sahardan chaqpalak. Ichra bigoyim, baxtimizga tortsiz xonajon, yashnaqtirgan baxtsiz xonajon. Bunga qo'sa hatto gudras qasdiylarda fojia yamashadigan qasd qo'yinglar. Allohni bergan barcha zarbalariga shukronalik bilan javob berib, sabr ila, matonat bilan bugun ana shunday didor dasturxonini yozgan ko'ksini farzandlari, nabiralari, bugun atrofida parvona bo'lib turgan uch kelin qiziga qalqon bo'layotgan Zibo kamli qiladi. Yuraklariga joylab berdingiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Qani, so'zingiz. Sizga tilaklar, Farruxjon, Asliddinjon. Ba'zan bong urar boshdagi tola. Goh shod yurdim gohida nola. O'zimcha hali ham Nargizjon. Sizga benihoya salovat salomlarimiz yog'ilib tursin. Ilohim, mana bugun Zibojonni qilayotgan xayr ehsonlarini Alloh dargohiga benuqson qabul aylasin. Xudoy xudovonda bu xonadondan o'tib ketganlarni Alloh rahmatiga olsin. Ilohim, ayniqsa mana xo'jayinimiz Mehriddin Rahim, mana endi billi Meshajon deb chaqiraydi ukajonimiz. Biram xushchaqcha, biram aqlli, biram esli odam dilib bizni judayam hamkorlik savdo sotiqqa qilgandik. Ilohim, go'rlar nurga to'lsin, farzandingizni ham Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Mana bugun siz shunday chiroyli kunlarga ardoqda qolgan farzandlarimiz bilan ilohim, mana chiroyli yana qarang, birga borgan murachilarimiz hammasi endi yana siz bilan borgisi kelib qoldi. Hammamiz bizni qanday ayrilamiz, biz ham shu bora qolaylik degan fikr bo'lyapti bularga. Shuni ha, Xudo xohlasa birga borishi ham nasib qilsin.
hammamiz birga borib, endi chattaga borgan bo'lsam-a, bula-bula umralarga borib, juda ham biz hammamiz mazza qilgan biz. Yonma-yon xonalarga suhbatimiz yarim kechagacha, yarim kechadan keyin Kaba atrofiga borishga hammamiz birgalikda do'st, birodar bo'lib, mana haligacha 1.5 yil bo'lib qoldimi? Bizimga turibdi 3 oy ilgari xabar bergansan. Sog' bo'l bolajonim. Har doim shunaqa ochilib yuring. Sizni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling ustoz. Rahmat. Mana shu kunlarga yetishimizga sababchi inson mana ustozlarimizdan biri bo'ladilar. Rahmat katta. Bayram. Xarijimiz demak surpriz yo'qdi. İlhamlı yüzünüzde samimi tabasım bizler tursun. Daim kulüp yürüyün çünkü ona cüveler kulsa dünya yarışıp getirirken. Her bireylerini, kocanlar bölgelerinizde siz ezlerini konadan ileride hamnafas buluş vakti bizge nasip kılsın. Yine burada 60